Yo'q, bu har bir guruhga alohida plan tuzib beradi sizga, чтобы уверенный bo'lishingiz uchun. Bir xilla borib plan deydida, aytyaptiku, hamma narsa kallamda dediyu, aslida bo'lishi, biz buni eksperiment qilganmiz. Bolamiz bor edi, kallamda deganda, biz aytamiz, siz kallangizda bor, bo'ldi, ertaga kiramiz deymiz. Kiradi, 15 minut aktiv bo'ladi, bo'ldi. Qolgan 1,5 soatda nima ish qilish, 1 soat 15 minutda nima ish qilishni bilmaydi, Dildora. И shunaqa нервничать qilgandan gapiraveradi, gapiraveradi, bolalar qolib ketadi. Bolalarni bilim olishi, praktika qildirish, hamma narsa qolib ketadi, hamma narsa. Uyga vazifalar so'rash, xatolar ustida ishlash, faqat gapiradi. Sizda shu ish bo'ladi.